Diqqat! Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Ajoyib kontent yaratmoqchimisan? Nima, qani yangi videomi? Balkim sen millionlab obunachi yig'moqchidirsan. Shunaqa desa ham bo'ladi. Ko'proq pul ishlashni xohlaysanmi? Ha, dedimmi, nima-ku? Bo'lmasam yaratuvchilar oroliga tashrif buyurgin. Bu yerda senga kerak bo'ladigan barcha buyumlar bo'ladi. Albatta video kontentlar yaratib yulduz bo'lishing mumkin. Qo'yil, nimani kutib turibman? Lekin jin ursin, borish uchun menda pul yo'q-ku. Ha, aytgancha bu yerga kelish tekin. Qo'yil, bo'lmasam nimani kutib turibman? Jin ursin, juda ham chiroyli orol ekan. Lekin mana bu qog'ozga qaraganda, Bazmu Jamshid orolning o'rtasida bo'larmish. Qani bo'lmasam, olg'a. Jin ursin, bu reklamani butun internet ko'rganmi nima balo, hamma shu yerga yig'ilgan-ku. Qadrli ishtirokchilar, xush kelibsizlar yaratuvchilar oroliga. Xo'sh, demak bu orol 5 qismga bo'lingan. Bu qismlar barcha o'yinchilar uchun belgilangan. Bu quruvchilar, speedrunlar va parkurchilar uchun. Xullas bu yerdagi qismlar PvP battle uchun ham yaratilgan. Xullas bu yerni o'z o'yingizdek his qilavering. Bemalol video syomka qilib, kontent yaratishingiz ham mumkin. Videongizning oxirida chiroqlichamizga minnatdorchilik bildirishingiz mumkin. Haligi yana bir gap, Bazmu Jamshid tugagandan so'ng bal bo'ladi. Bu balga albatta hammangizni taklif qilaman. Xullas sizlar uchun yaratuvchilar orolini ochiq deb e'lon qilaman. Haligi, men bu yerda bir o'zim edim-da. Balki men bilan birga video olarsiz. Do'stlar, balkim quruvchilar sohasini tanlarmiz. Biz u yerda birinchi videomizni olamiz. Menga hech kim e'tibor bermadi. Mayli, bo'lmasam parkurdan boshlayman. Xullas bu qism parkurdan iborat. Xullas ko'rib turganingizdek barcha tirqishlarga kameralar o'rnatilgan. Bunday formatda sizning videolaringiz menga qarang, axir bu haqiqiy vulqon-ku. Bu xavfli emasmi? Yo'q, bu xavfli emas. Hozir men sizga ko'rsatib beraman. Mana hozir piram. O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Balkim kontentni boshqa xonadan olarmiz. Speedrunlar xonasi. Bunday formatda video syomka qilmagan ekanman. Bir urinib ko'raychi. 3, 2, 1, olg'a! Sen yutqazding. Tushunmadim, sen kimsan? Men sudyaman. Mayli, boshqatdan boshlaymiz. 3, 2, 1, olg'a! Sen yutqazding. La'nati, qanday qilib boshlamasdan yutqazish mumkin? Chunki sen juda ham sekin harakat qilyapsan. Mayli, yana urinib ko'ramiz. 3, 2, 1, olg'a! Yana yutqazding. Men Yutqazding. Men haligi Yutqazding deyapman, chiqay qol bu yerdan. bilasanmi nima? Sen hech baloni bilmaysan. Jin ursin, men bu yerga kelganimga ancha bo'ldi, lekin bitta ham video syomka qilganim yo'q. Akvarit, Yo, tavba, Rauf, ko'zlarimga ishonmayman. Sen ham shu yerdamisan? sen video olishga ulgurdingmi? Syomka uchun menga sherik kerak. Hech kim men bilan sherik bo'lmayapti. Balki menga yordam berasan. Albatta, nimani kutib turibmiz? Qani olg'a. Qo'yil, birinchi videoni mana shu yerda olamiz. Keyingi videoni esa tushunmadim. Rauf? Jin ursin, qayerga g'oyib bo'ldi? Menimcha Nizerga qaytib ketdi shekilli. Ha, mayli, videoni keyinroq olarmiz. Jin ursin, anchadan beri sandirqlab yuribman, lekin video olganim yo'q hali. Menimcha men buni uddala olmasam kerak. Qani menga barcha zumradlarni chiqar. Bu tovushni qayerdadir eshitganman. Bo'ldi, janob, mana oling hammasini. Grox?
Opa, nima gap oshna? Voy oshna, men hazillashdim. Buni cho'ntagingga solib qo'y. Menga pul kerak emas. Menga kerak emas desam o'zi chiqarib beryapti. Sen bu yerda nima qilyapsan? Men haligi, sen o'zi bu yerda nima qilyapsan? Sen hattoki video ham olmaysan-ku. Bilasanmi nima? Men internetdan reklamani ko'rgan edim. Bu yerda hammasi tekin ekan. Shuning uchun shu yerga keldim. Aha, tushunarli. Shoshma, sen shu yerda ekansan, balkim birgalashib video olarmiz. O, bolanati, bilasanmi nima oshna? Meni ba'zi bir ishlarim bor edi. Ishlarim deysanmi? Senda ish bo'lmaydi-ku. Mayli, keyin ko'rishamiz. Shoshma, men haligi. Mayli. Mayli. Salgina qiyin bo'ldi-yu, lekin bir nimalarni syomka qildim. Endi o'z xonamga qaytsam ham bo'laveradi. Oy, menga qaranglar, shoshmanglar, unday qilmanglar. Shoshmanglar deyapman. Sizlarning do'stingiz g'oyib bo'lgani yo'q. Shoshmanglar deyapman. Birontasi menga quloq solmaydi. Tinchlikmi? Bu yerda nimalar bo'lyapti? Mana bu quruvchilar bu yerdan ketishyapti. Ularning aytishicha, ularning do'stlari g'oyib bo'lgan ekan. G'oyib bo'lgan ekan? Biz quruvchilarni bu yerga chaqirishimizdan maqsad orolni qutqarmoqchi edik. Mana endi hammasi barbod bo'ladigan bo'ldi. Tushunmadim, orolni qutqarmoqchimisizlar? Bizning orolning oxirgi tayanchi bu kam qolgan zumradlar edi. Shuning uchun men bor zumradlarga bazmu jamshid uyushtirgan edim. Bu yerda o'yinchilar qancha ko'p bo'lsa, orolimiz turistik orol bo'lar edi. Hademay bu yerga tekshiruvchilar keladi. Bu yerda esa odamlar kam qoldi. Endi orolning ahvoli ne kechadi? Janob, o'zingizni qo'lga oling. Men tekshirib ko'ray-chi, bu yerning tagida nima bor ekan. Tushunmadim, sen tekshiruvchimisan? Haligi yo'q. Balki xizmat nozirimisan? Nima desam ekan, unisi ham emas. Unda qanday bilmoqchisan bu yerda nima bo'layotganini? Hozircha bilmayman, lekin bilishga harakat qilaman. Men tekshiruvni hozirroq boshlashim mumkin. Nima desam ekan, mening boshqa ilojim ham yo'q. Men senga ruxsat beraman. Rahmat sizga, orolning chiroqlichasi. Men qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Tushunarsan, ish qilib hammasi yaxshilik bilan tugasin-da. Qani, akvarist, endi yaxshilab o'ylab ko'r. Quruvchilarni g'oyib bo'lishiga kim aybdor bo'lishi mumkin? Bunday qarab tursam hech nimani aniqlab bilmayman. Bu ishlarda kimni qo'li bo'lishi mumkin-a? Opa, menda bir g'oya bor. Yoshligimda buvim aytar edilar, bolam yaxshi o'qigin deb. Nimadir qulog'imga eshitildimi? Xullas, nima deb o'tirgan edim? Tushunmadim, men qayerdaman? Sen kimsan? Bu yerda savolni men, javobni sen berasan. Axir men hech narsa qilganim yo'q-ku. Kimdir nimadir rasvo ishni qilgan, to'g'rimi? Men senga hech narsani aytmayman. Mayli, bo'lmasam seni shu yerda qoldirib ketaman. Shunday qilib bu yerda bir o'zing qolishingga to'g'ri keladi. Shoshma, bo'ldi, men senga aytaman. Lekin men hech narsani bilmayman-da. Hozir menga aytaman deb turgan eding-ku? Mana men senga aytdim-ku, hech nimani bilmayman deb. Bilmayman. Jin ursin. Barcha o'yinchilardan so'ramagin, bitta shu qolgan edi. Lekin ko'rinishingga gap yo'q. Jin ursin, nimalar qilyapman? Cho'chqadan ham bir nimani so'rab bo'ladimi? Mayli. Qani cho'chqa, yo'qol bu yerdan, ko'zimga ko'rinma. Jin ursin. Agar quruvchilar g'oyib bo'lishayotgan bo'lsa, demak ular bilan nimadir bo'lyapti. Agar ular g'oyib bo'lishgan bo'lsa, demak men tushunmadim, bu bola qasrning chetida bir o'zi nima qilyapti? Jinoson, qasrda oziq-ovqat qolmaganmi, nima balo? Shoshmang. U chuqur qazyaptimi? Men zudlik bilan tekshirib ko'rishim kerak. U nima qilyapti? Jinoson, ish qilib tuzoqqa tushib qolmasam bo'lgani. Mayli, qurib ketsin, nima bo'lsa bo'ldi. Xayriyatki suv bor ekan. Jinoson, tahoratni ham yangilab olish kerak. Chunki tepadan tushayotganimda buzildi. Bolanati. Balkim ular hali ham tirikdir. Buni tekshirishning bitta yo'li bor. Haligi, mayli, qani olg'a. Lekin pastga tushgandan so'ng ehtiyot bo'lishimiz kerak. Tushunarli. Qani olg'a. Qani olg'a. To'shyapmiz.
Bunday joyni birinchi marta ko'ryapman. Bu qishloqning eski konlaridan biri. Menimcha bu yer tashlandiq bo'lsa kerak. Bilasizlarmi, menga bu yer yoqmayapti. Balkim bu yerdan ketarmiz. Lekin biz hali do'stlarimizni topganimiz yo'q. Tappi to'g'ri aytyapti. Sizlar narigi tomonni qidiringlar, men esa pastni qidiraman. Bo'ldi, Men seni tushundim. Tushunmadim. Nimaning ovozi edi bu? Qiziq, menimcha qo'ygan. Ibi, tushunmadim. Qayerga qo'yib bo'ldi u? Alo. Aa! Sen ham eshityapsanmi bu tovushni? Yo'q, tavba. Qoch bu yerdan, men bir nima o'ylab topaman. Qancha ursin? Qayerga qochish kerak edi o'zi? Menga qara. Menga qara, men hali. Aa! Juda ham oz qoldi. Jinorson, bu qanday joy bo'ldi, ha? Bu valaksalar qayerga ketyapti? Uni ortidan bormasam bo'lmaydi. Jinorson, juda ham katta g'or ekan. Menimcha u mana shu teshikka kirib ketgan. Bu Jinorson, buni oxiri yo'q-ku. Tushunmadim, u nima qilyapti? Jinorson, menimcha u kimnidir kuzatyapti. O'ylay, yuragim yording. Kim bor bu yerda? Alo. Jinorson. Demak, quruvchilarni sen o'g'irlab ketayotgan ekansan-da. Nima? Balkim seni o'g'irlagandirsan. Nima, men devonaga o'xshayapmanmi? O'zingni go'rlikka solma. Men ko'rdim, kimnidir orqasidan kuzatib turgan eding. Mening ham do'stlarim g'oyib bo'ldi. Shuning uchun ularning ortidan keldim. O'zi kimni kuzatib turuvding? Chiroqlichani. Chiroqlichani? Nima uchun? Nima, ularni qasrni chiroqlichasi o'g'irlab ketganmi? Mana shuni men ham bilish uchun keldim. Tushunarli. Bilmadim-ku, lekin men senga ishonaman. Sening ham do'stlaring g'oyib bo'lganmi? Yo'q. Ha, shundoq desa ham bo'ladi. Meni ham bir do'stim mana shu orolda, lekin undan ko'nglim to'q, lekin meni oddiy aholi qiziqtiryapti. Tushunmadim. Ha, mayli, unut. O'zi chiroqlichani xonasini nima uchun kuzatib turgan eding? Haligi qo'y yozni men shunchaki uning xonasiga kirmoqchi edim. Balkim biror nima topib olarman deb. Bo'lishi mumkin. Balkim uning xonasida mening do'stlarim bo'lishi mumkin. Ha, balkim. Lekin chiroqlichani xonasiga bostirib kirish bu odobdan emas. Agar bu quruvchilarni topishga bizga yordam bersa, mayli. Qani olg'a. Xo'sh, bu yerda hech kim yo'q-ku. Qana bo'la qol, bu yoqqa kel. Bizni hech kim ko'rmasligi kerak. Yo'q, qudratingdan bu yerning seyfi ochiq ekan. Yo'q-e? Qiziq. Jinorson, olmoslar to'la seyfni kim ochib qo'ygan ekan? Qanday bo'la qol? Jinorson, kimdir kelyapti? Qanday bo'la qol? Chiroqlicha kelmasidan oldin bu yerni shimshiydan qilishimiz kerak. Tezroq qilarlar, o'ylab qoldingmi nima bo'la? Bo'la qol deyapman, mana bularni ham ol. Mana endi ortimdan kelaveringlar. Bitta ham qoldirmay supurib ketishdi-ku.
Yellanatlar ey. Biz bilgan edik, kutgan edik shunday voqea bo'lishini. Lekin bunchalik bo'lishini men ham kutmagan edim. Lekin muammo bu emas, undan ham battar ishlar bo'lyapti bu yerda. Qani onajon, meni ortimdan yur. Chiroqlichani yordamchisini topishimiz kerak. Nima uchun bu bachchaqarlar seyfni ship-shiydon qilib ketishdi? Ha, mayli, yura qol. Bilasanmi, ularga ko'p ham yaqin borma. Tushunarli. Qani bera qol, bu yoqqa kel. Ular mana shu yerga kirib ketishdi. Bilasanmi nima oshna? Balkim bu tuzoq bo'lsa-chi? Haligi bilmasam bitta yo'li bor. Shu yerdan qimirlamay tur. Bu yerda hech kim yo'q ekan. Qani kela qol. Hech kim yo'q, kela qol. Tushunmadim. Bu yana qanday joy bo'ldi? Menimcha bu vahshiyning xonasi bo'lsa kerak. Menimcha shunaqaga o'xshayapti. Ular shu yerda ekan. Voy do'stlar, ovoz chiqarmanglar. Mana buni senga. Mana endi bizni orolimizni tinch qo'yinglar. Shoshilma, o'zingni bos. Mana endi bu yerdagi blogerlarni barcha pullarini olasan. Mana men sen aytgan boylikni berdim. Bu orolning barcha boyligi edi. Ish qachon o'zini qoyasiga yetadi? Qachonki men tamom desam. Tushunarli. Voy la'nati iflos cho'chqa yey. Mana shular quruvchilarni o'g'irlab ketishayotgan ekan. Bilasanmi, biz bir nima qilmasak bo'lmaydi. Shoshilma, bu ishga shoshilmaslik kerak. Kuzataylikchi nima bo'larkan? Yo'q, cho'chqalarga o'ylam, yo'q ekan la'nati cho'chqa. Bu pistirma. Ana bo'la qolinglar do'stlar, bo'la qolinglar. Barchangiz zina orqali qochinglar, zina orqali. Qana bo'la qolinglar, bo'la qolinglar. Tezroq bo'linglar, biz ularni ushlab turamiz. Endi nima qilamiz? Bu yerdan qanday qilib chiqib ketamiz? Tinchlaninglar. Hozir hammasini hal qilamiz. Bu orolni zudlik bilan tark etishimiz kerak. Yordam beringlar. Janob chiroqlichamizni seyfini o'g'irlab ketishibdi. Nimalar deyapsiz? Karvaychilarni kim taklif qildi? Janob, bizga tushuntirib bering. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Bu haligi otarchilarning ovozi. Yordam berganingiz uchun barchangizga rahmat aytib qo'ymoqchiman. O'zi boshidan yo'q, bu cho'chqalar bizga yoqmayotgan edi. Mana shuning uchun quruvchilarni o'g'irlab ketishgan ekanda. Cho'chqalarga ularning puli kerak ekanda. Ularga AdSense kerak bo'lgan ekan. Agar ular bilishganda edi, youtuberlarning barchasi ham boy emas. Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Seni ham o'g'irlab ketishgan edimi? Oshna, qo'ysangchi, men sizlarga yordam berish uchun kelgan edim. Shunaqami? Allanati yey. Oy, axir bu meni gapim edi. Ha, mayli, yordam berganing uchun rahmat oshna. Haloyiq, sho'rimizga sho'rva bilan lag'mon to'kildi. Bizning shahrimizga hujum qilishdi. Ha, jinobjon, endi shunisi yetmay turdi. Shoshmanglar, unday qilmanglar, shoshmanglar. Shoshmanglar, bizning orolimizni vayron qilmanglar. Bo'lanadi, bu orolmas jang maydoni bo'libdi-ku. Grof, sen chiroqlichamizni himoya qilgin. Onajon, sen cho'chqalarni o'zingga yaqinlashtirmagin. Men esa general cho'chqa bilan o'zim jang qilaman. Mayli, qani bo'lmasam olg'a. Ha, do'stlar, sizlar ham qarab turmanglar, orolni himoya qilinglar. Qani bo'lmasam olg'a. Sen kech qolding, sirrancha. Sen bizni g'olib qilgan taqdiringda ham bu orolni qayta tiklab bo'lmaydi. Buni hali ko'ramiz, la'nat cho'chqa.
Meni oyog'im tagida nima qilyapsan? Yo'qol bu yerda. Borib biron joyga berkingin. Men shu orolning chiroqlichasi bo'laman. Men qochoq emasman. Ana bu yoqqa kel. Sen ham yoqqa kel, nasibangni ol. La'nati, bu chiroqlicha zo'r ekan-ku. Bu hammasi emas. Biz hali qaytib kelamiz. Qani cho'chqalar, chekinamiz. Biz rejani bajardik. Barchangizga rahmat. Orolni qutqarishga yordam berganingiz uchun. Yordamimiz tekkandan xursandmiz. Ana bolalar yaqinroq kelinglar. Men barchangizni balga taklif qilaman. Bayram ertalabgacha bo'ladi. Menga qara qurbaqa. Bizni qutqarganing uchun rahmat. Uzr o'shna, lekin seni kimdir shunday chaqirsa meni kulgim keladi. Ha, juda ham kulgili. Qo'ysangchi, rahmatning hojati yo'q. Albatta senga ham rahmat. Agar meni kanalimga kollaboratsiya qilmoqchi bo'lsang, menga aytishing mumkin. Qo'sh qurbaqa, o'zingga homiy topdingmi? Hozir men senga ko'rsatib qo'yaman kim qurbaqa ekanligini. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel deyapman la'nati. Shoshlayapman Groh. Ushlab olsam o'zingga yomon bo'ladi bola. Bizga yordam berganing uchun yana bir bor senga rahmat aytmoqchiman, Akbaris. Sen bizning orolimizga xohlagan vaqt tashrif buyurishing mumkin. O, kattakon rahmat sizga. Orolimiz chiroqlichasi. La'natilar-ey. Tushunmadim. Nimalar bo'lyapti? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Men qayerdan bilaman? Mana bu kalta fahmlar meni orqamdan quvishyapti. Janob, men uni tilla o'g'irlaganini ko'rdim. Nima? Ular aldayapti. Men hech narsa olganim yo'q. Oy, Groh, zudlik bilan tilloni qaytarib ber ularga. Sen bularning oldida meni yuzimni yeriga qaratyapsan. Ular senga aldashyapti. Men hech narsa olganim yo'q. Ana qayta o'qangan la'nati. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib, Anilam bilan o'z kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Shoshma deyapman. Ya nega menga tegyapsan? Ey, yo'qoling sen ham oyoq tagidan. Groh, shoshma deyapman. Bilasizlarmi nima? Men tilloni o'g'irladim, lekin qaytarib bermayman. Janob, siz aytganingizdek biz topshiriqni bajardik. Va nihoyat biz izlayotgan narsani topdik. Ajoyib. Do'stlar, preview uchun video yasashimiz kerak. Men bir deyishim bilan sizlar sakrashingiz kerak. Meni tushundingizmi? Qani bo'lmasam 3, 2 Sen oldinroq sakrab qo'yding. Uzr, hayajonlanib ketdim. Bo'ldi, tinchlanamiz. 3, 2, 1. Shoshmanglar, yana bir marta olamiz. Bir kishini ko'zi yumilib qoldi. Hech kim ko'zini yummasin, tushunarlimi? 3, 2, 1. Ha, Jinursun, o'rtoq rejissyor, preview olish menimcha oson bo'lmasa kerak.